Akamiz ikkita 15 Pro Max oldilar arzon narxlarda и плюс qo'shimcha o'zini aksessuarlarini oldilar. Ikkita sovg'a qilib berdik, ikkita naushnik. И yana bitta naushnik yutib olishni xohlasangiz, bitta tez aytib beraman. Aytib ko'rasizmi? Конечно. Qarang. Oq o'tloq, oltin o'tloq, oltin o'tloq, oq o'tloq 5 marta. Bitta nafasda. Oq o'tloq, oltin o'tloq, oltin o'tloq, otlar. Bo'ldi, tugadi. Yana bitta aytib ko'rasizmi? Shart emas. Oching, aka. Qarang, yana bitta savol beraman. Amir Temur qachon tug'ilgan? Amir Temur. Sekin ochib qo'ya qolasiz. Ochib qolamiz. 1336. Xato bo'lsa, bitta naushnik olib qo'yamiz. Ha, yutibdilar, aka, yutibdilar. Qaysi variantidan beri, aka? Mana videoni oldida berib. Ha, bitta naushnik yana qo'shimcha oldilar. Jami shunda 3 ta Vakuumli naushnik bo'ldimi? beraymi yo? 3 ta naushnik oldilar, aka. Tez vakuum bering. Ikkinchisi kimga buni? Ukamizga. Ukangizgami? iPhone 15 Pro Max bunaqasini sotib olish uchun nima ish qilish kerak, aka? Ko'p mehnat qilish kerak. Ko'p mehnat qilish kerak. Aynan nima ishda ishlaysiz? Avtomobil shinomontaj. Shinamontaj. Gap yo'q, aka. Jo'natib qo'yasizlar mashina bo'yicha ishlaydiganlarga.